26 mingta odam ko'rib qo'yibdi bu klipni o'zi. Qani ketdi. Keyinib bitta narsaga ahamiyat berdim deyman. Mashina u yoqdan bu yoqqa yuribdi bitta joyda. Yaxshilab qarasanglar klipni YouTube'dan kirib ko'rsanglar bilib olasizlar. Qani ketdi. Hop. Oynani artish kerak edi. Mana oyna artilmagan. 100%. Yoki kamera artilmagan. YouTube'ga kirib ko'ringlar. Oyna artilganmi yoki kamera artilmaganmi? Qani ketdi. Hop. Voy, mamta sim chiqib qopti. AUX sim chiqib qopti. Ko'tarib qo'yishmagan. Mashina bir xilmi? Voy, mashina bitdi.